Свежий, mana qaynoq lazerdan chiqdi. Mana to'g'ri kesish, bukish ishlari bilan, xudo xohlasa, чётко qilib akamni, Olmaliqdan kelgan akamizga, hop, tunukalar qoplab, hop, 20 tent qo'yamizmi, aka? 20 tent qo'yamiz, a? 20 tent. Ha. 20 tent. Mana ko'ryapsizlarmi, qanaqa kesilgan, qanaqa bukilgan. Чётко bo'lgan mana, aka. Tanlovda adashmanglar. Mana bitta akamizni, xudo xohlasa, ishlarini bitirdik. Yashigi bor, mana yonboshida tenti bor. И ichini tunuka bilan обшивка qilib berdik. Mol, mol, hamma narsa ishlarni bitirib berdik, xudo xohlasa, chiroyli qilib. Tent. 20 tent bo'ldi. Xudo xohlasa, kelaveringlar, xizmat bo'lsa. Ishdamiz. Hop, bu yoqda furgon, bu yoqda gaz qo'yish, bu yoqda yana furgon, bu yoqda yana furgon, bu yoqda bitta duza qo'yamiz. Bu yoqda yana bitta furgon tayyor.